Albatta ushbu mehmonlarimizni ham bugun hozir aynan qizil yo'lakchamizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Demak, bir-biridan sidodli, bir-biridan juda ham bir serqirra ijodkorlarimiz bugungi taqdirlash marosimimizga tashrif buyurishmoqda. Ularni ham ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Xush kelibsizlar. Bir-biridan ajoyib ijodkorlar biz tomon yurib kelishib, Sharofiddin aka, assalomu alaykum. Boltaboyev, Sharofiddin aka, xush kelibsizlar bugungi tadbirda. Endi studiya nomini ayta olmayman, bizni konsertdan pul so'rashgan, shuning uchun. Xush kelibsizlar, marhamat, Renaissance Hall saroyida. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz.